assalomu alaykum navbatdagi darsimiz vitaminlar vitaminlar organizm uchun judayam muhim bo'lib ular biokimyoviy va fiziologik funksiyalarni bajaradigan yuqori molekulali birikmalardir vitaminlarni nomlashda lotin har alifbosidagi harflardan foydalanamiz vitaminlarni o'rganish rus olimi luniy tomonidan boshlab berilgan lekin vitamin atamasi bir ming to'qqiz yuz o'n ikkinchi yilda polyak olimi funk tomonidan taklif etilgan organizmda vitamin yetishmasa a vitaminoz vitamin kamayib ketsa gipovitaminoz ko'payib ketsa gipervitaminoz degan kasalliklar vujudga keladi vitaminlarning agar miqdori kamayib ketsa organizmning normal funksiyasi va faolligi ishdan chiqadi chunki organizmning organizmda judayam oz miqdorda uchrasada va moddalarni tarkibida oz miqdorda qabul qilinsa da ular organizmni turadi odam organizmi vitaminlarni asosan o'simlik va hayvon mahsulotlaridan qabul qiladi oz miqdorda judayam oz miqdorda o'zi sintezlay olishi mumkin lekin asosiy qismini tashqi muhitdan qabul qiladi o'simliklarda vitamin hosil qiluvchi moddalar bo'lib bular bu provitaminlar provitaminlar deyiladi bu pro mana masalan karatunoidlar misoli bo'ladi a vitamini a vitamini asosan baliq yog'i sariyog' sut tuxum baliq ikrasi kabi hayvon mahsulotlarida ko'p bo'ladi o'simliklardan esa sabzi ismaloq pomidor o'rik qizil qalampir kabi o'simliklarning tarkibida ko'p bo'ladi a vitamini asosiy vazifasi organizmni o'sish va rivojlanishini ta'minlashdan iboratdir bundan tashqari epitiliy to'qimasining funksional holatini normal bo'lishida va ko'z ko'zning ravshanligida ham muhim ahamiyatga egadir agar bu yetishmasa bolalarda yetishmasa a vitamini bo'yi va sochlari yaxshi o'smaydi tishlarning shakllanishi buziladi endi barcha insonlarda bu vitamin yetishmasa ya'ni bolalar ham kattalarda ham o'pka va ichaklarning jarohatlanishi ya'ni epiteliy funksiyasi pasayadi terilar quruqshab yoriladi bundan tashqari organizmda shapko'llik paydo bo'ladi ya'ni ko'rish qobiliyatining pasayishi odam har kuni bir grammga yaqin a vitamini iste'mol qilishi zarur s vitamini oqsil va karbon suvlari almashinuvida ishtirok etadi bu vitamin namatak qat, limon apelsin piyoz sarimsoq kabi ko'pchilik o'simliklarning mevasi va yashil qismida ayniqsa nodasida hamda ko'katlarda mavjuddir bu vitamin yetishmaganda de, singa degan kasallik paydo bo'ladi bu kasallikda tishlar tishlarning milklari qonaydi og'izning shildiq pardasida mayda yaralar toshadi tishlar tushib ketadi va bo'g'imlar og'riydi kamqonlik paydo bo'lib immunitet keskin pasayib ketadi singa kasalligini dengiz kasalligi ham deb ataladi chunki asosan dengizchilarda uchraydi sababi qadimda dengizchilar 4-5 oylab dengizda yurishib o'simlik mahsulotlaridan yaxshi iste'mol qilishmaganligi sababdan Ha, bu kasallik vujudga kelgan b vitaminlar b vitamini yagona vitamin emas chunki b vitaminlari guruhiga b bir b ikki b olti b o'n ikki b o'n besh kabi vitaminlar kiradi bu vitaminlarni b bir vitamini uglevodlar almashinuviga ta'sir ko'rsatadi agar bu vitamin yetishmasa karbon suvlar jadal almashinadigan organ va to'qimalarning ishi buziladi xususan bular yurak nerv sistemasi va muskullardir bu b bir vitamini ikkinchi nomi tiamin ham deb ataladi tiamin bo'shoqli va dukkakli ekinlar donida tuxum sarig'ida oz miqdorda sabzavot va mevalarda ya'ni ismaloq sabzi karam piyoz va olma mevalarida uchraydi agar b bir vitamini yetishmasa beriberi degan kasallik kelib chiqadi bu kasallikda tomirlar tortishadi ko'krak xafasi diafragma va qo'l oyoq muskullarida shol kuzatiladi ilgari bu kasallik tinch okeani orollarida yashovchi ko'p guruch iste'mol qiladigan xalqlar orasida keng tarqalgan edi b ikki b olti vitaminlari haqida ma'lumotlar yetarli emas biz ikkinchi b guruh vitamini b o'n ikki vitamini haqida gaplashamiz bu biologik o'ta ham faol modda hisoblanadi metiani aminokislotasini tarkibiga kiradi bundan tashqari nuklein kislotalar sintezida qon hosil bo'lishda ishtirok etadi bu vitamin tanqisligi odatda oshqozon ichak kasalliklari ta'sirida uning ichak orqali so'rilishini buzilishi natijasida kelib chiqadi b o'n ikki vitamini asosan hayvon mahsulotlarida bo'ladi bundan tashqari bakteriyalar ishtirokida odam ichagida oz miqdorda sintezlanadi b o'n ikki vitamini vitaminidan tibbiyot chorvachilik va parrandachilikda keng foydalaniladi b o'n ikki vitaminining yetishmasligi organizmda kamqonlikka ya'ni anemiyaga sabab bo'ladi d vitamini d vitamini organizmdagi kalsiy va fosfor almashinuvini umuman suyaklanish jarayonini boshqarib turadi va katta ahamiyatga egadir agar bu vitamin yetishmasa organizmda kalsiy va fosfor almashinuvi buzilishi oqibatida bolalarda raxit kasalligi paydo bo'ladi raxit bilan og'rigan bolaning suyaklari noto'g'ri shakllanib oyoqlari qiyshiq o'sadi egirlanib qoladi qorni kattalashadi d vitamin baliq yog'i jigar saryog' baliq ikrasi tuxum tarkibida juda judayam ko'p miqdorda uchraydi bundan tashqari quyosh nuri ta'sirida terida d vitamini sintezlanadi shu sababdan yosh bolalarni ertalab va kechqurunlari ochiq havoda sayr qildirish lozim oziq mahsulotlarida vitaminlarning saqlanib qolishi ularning saqlanish sharoiti va muddati ovqat tayyorlash texnologiyasi bilan bevosita bog'liqdir a vitamin b 1 b 2 vitaminlari har qanday ta'sirlarga chidamsiz bo'ladi xususan a vitamini ovqat pishirish mahsulotlarni quritish davomida parchalanib ketadi a vitamini pishirilgan sabzida xom sabziga nisbatan 2 marta kamayadi pishirilgan go'shtda b guruh vitaminlari 15-60%, o'simlik mahsulotlarida esa 25% saqlanib qoladi xolos C vitamini issiqlik ta'siri va ochiq havoda oson yemiriladi shu sababdan sabzavotlarni bevosita ovqatga solishdan oldin tozalash ko'p qaynatmaslik va qopqoqni yopib pishirish lozim C vitamini metal idishlarda ham tez parchalanadi shu sababdan sabzavotlar faqat emalli idishlarda pishirilgani ma'quldir sabzavotli ovqat pishgandan so'ng tezda iste'mol qilish kerak odam har kuni ovqat bilan vitaminlarni zarur miqdorda qabul qilishi zarur olma sabzi va boshqa sabzavotlar ko'katlar qish faslida vitaminlarning asosiy manbasi bo'lib xizmat qiladi oziq moddalarda vitamin yetishmaganida shifokor tavsiyasiga ye ko'ra vitaminli preparatlardan foydalanish ham mumkin lekin vitaminlarni keragidan ortiq iste'mol qilish ham salbiy oqibatlarga olib keladi darsimiz shundan iborat edi